Ana, O'rizor mahalla olomon yig'ilyapti. Yine 5 yil shahar bo'lgan joy, nima kerak Zangiotaga tiqishib o'tib tashovul qilishni. Toshkent shahri va Toshkent viloyati hududlarini o'zgartirish bo'yicha hukumat loyihasiga qarshi poytaxtliklar norozilik bildirishda davom etmoqda. 5-avgust kuni prezident Shavkat Mirziyoyev mazkur loyiha tafsilotlari bilan tanishgan edi. Loyihada poytaxtdan 1000 gektardan oshiqroq hudud Toshkent viloyatiga o'tkazilishi ko'zda tutilgan. 6-avgust kuni Uchtepa tumanidan Toshkent viloyati Zangiota tumaniga o'tkazilishi rejalashtirilgan mahallalar aholisi norozilik bildirib ko'chaga to'plangan. 10-avgust kuni Uchtepa tumanidagi O'rikzor mahallasi yashovchisi BBC bilan bog'lanib, rasmiylar odamlar talabiga quloq solishga va'da bergan bo'lsa-da, odamlarda bu va'dalarga ishonchsizlik yuqori ekani, mahallalar viloyat tarkibiga o'tib ketishdan qo'rqib yashayotganini ma'lum qildi. Bir vaqtning o'zida Toshkent shahri Mirzo Ulug'bek tumaniga qarashli Ulug'bek shaharchasi aholisi ham o'z hududining Toshkent viloyati Qibray tumaniga o'tkazib yuborilishidan norozilik bildirmoqda. Ular Ulug'bek shaharchasining Toshkent shahri tarkibida qolishini so'rab, prezident nomiga murojaat yo'llaganlar. Murojaatda maishiy xizmat va ijtimoiy infrastrukturasi yetarli darajada rivojlanmagan Qibray tumani shaharchani elektr energiyasi, tabiiy gaz va suv bilan uzluksiz ravishda ta'minlashga qodir emasligi, shaharchada faol yadroviy reaktor mavjudligi va uning xavfsiz eksploatatsiyasi, barqaror elektr energiyasi va suv ta'minotiga bog'liqligi inobatga olinsa, masalaning yanada jiddiylashishi haqida so'z boradi. Aholining poytaxt propiskasidan mahrum bo'lishi, ishga joylashish, bilim olish, tibbiy xizmat va kundalik turmushning boshqa sohalarida muammolar paydo bo'lishiga va bu o'z navbatida shaharcha aholisining ijtimoiy holatini yomonlashuviga olib keladi. Ayni vaqtda shaharcha ahli Telegramda maxsus guruh tashkil etib, prezident nomiga yozilgan murojaatni imzolash ishlarini davom ettirmoqda. Loyihada bu hududlardagi odamlarni Toshkent viloyati ichkarisiga ko'chirish emas, balki hududlarning ma'muriy maqomini o'zgartirish haqida gap boradi. Ya'ni odamlar shu vaqtga qadar qayerda yashab kelgan bo'lsalar, o'sha yerda yashashda davom etaveradilar. Xo'sh, unda odamlarning noroziligi sababi nimada? Mazkur muammo haqida bildirilayotgan fikrlar orasida poytaxt va mamlakatning boshqa hududlari rivojlanishida keskin tafovut yuzaga kelgani ko'p bor ta'kidlanganini ko'rish mumkin. Bu holni Ulug'bek shaharchasi aholisi ham o'z murojaatida tilga olib o'tgan. Ular Toshkent shahrining shundoq biqinida joylashgan Qibray tumanida suv, svet, gaz kabi oddiy kommunal ehtiyojlar qondirilmaganini ta'kidlaganlar. Ommaviy norozilikning boshqa bir omili esa propiska. Uzoq yillar davomida davlat ichida davlatga aylanib qolgan Toshkent shahri propiskasini qo'lga kiritishga qanchadan qancha inson o'z hayotini bag'ishlagani, propiska qadri va ahamiyati insonnikidan ham o'tib ketgani hozircha hech kimning esidan chiqmagan. Norozi aholining eng ko'p ilgari surayotgan ta'kidi esa loyihani ishlab chiqishda odamlar fikri o'rganilmaganidir. Mantiqiy jihatdan olib qaralganda ham minglab insonlarning taqdiriga bevosita ta'sir o'tkazuvchi qarorlarni olishda ular bilan maslahatlashish, muzokara olib borish talab etiladi. Zero odamlarning o'z taqdirini o'zi belgilashiga to'sqinlik qilmaslik demokratiyaning yorqin jihatlaridan biridir. Bir vaqtning o'zida Ulug'bek shaharchasi ahli prezident Mirziyoyevning shaharchaga taalluqli va'dasi 2 yilga ham bormay mutlaqo o'zga o'zanga qayrilib ketganini tilga olmoqda. Shavkat Mirziyoyev 2018-yil iyul oyida Ulug'bek shaharchasini olimlar shaharchasiga aylantirishga ahd qilgani haqida gapirgan edi. Tadqiqot inspektorlari, bilinglar, sizlarga shunday murojaat bo'ladi. 1 yil, 2 yil ichida Toshkentdagi 10 ta 15 ta institutlarni hammasini Ulug'bek posyolkasiga ko'chiraman. Olimlar shaharchasi qilmoqchiman. Bu olimlar shaharchasi qilib faqat olimlar shaharchasi nomi emas, eng zamonaviy uy, xususiy maktab bo'ladi. Xususiy oligohlar bo'ladi. Xususiy detsatlar bo'ladi. Eng zamonaviy parklar bo'ladi. Bobomiz Mirzo Ulug'bek nomlantirilgan posyolkani agar sizlar shunga rozi bo'lsalaring ilmiy shaharcha qilmoqchimiz. Oradan atigi 2 yil o'tib, rasmiylar prezident shaharchani viloyat tumani markaziga aylanishiga rozilik berganini ma'lum qilganlar.
9-avgust kuniga prezidentlik saylovi natijalaridan norozi bo'lib, o'z taqdirini hal etish uchun ko'chaga chiqqan Belarus xalqi 26 yil hokimiyatni egallab kelgan prezident Aleksandr Lukashenkoni ketsin demoqda. Tuni bilan davom etgan ommaviy norozilikka qaramay, 10-avgust tongida Lukashenko 80%dan ortiq ovoz bilan saylovda g'alaba qozongani e'lon qilingan. Muxolifat bu natijalarni tan olmagan. Yevropalik siyosatchilar saylov zarracha ham shaffof va halol o'tmaganini ta'kidlab, hukumatni o'z noroziligini bildirgan Belarus xalqiga nisbatan shafqatsiz munosabatda bo'lishda qoralagan. Prezident Shavkat Mirziyoyev esa Lukashenkoni birinchilardan bo'lib ishonchli g'alaba bilan tabriklagan. Prezident Mirziyoyevning maktubida 9-avgust kungi saylov davomida Belarus xalqining Aleksandr Lukashenkoga bo'lgan ulkan ishonchi va birdamligi yana bir bor namoyon bo'lgani haqida so'z boradi. Ushbu so'zlar Belarus xalqi poytaxt va mamlakatning boshqa shaharlarida yana aksil hukumat namoyishlar o'tkazish va umummilliy ish tashlashga tayyorgarlik ko'rayotgan bir paytda yangragan. Ammo 9-avgust kuni noroziliklar boshlanayotgan Belarus poytaxti Minskda bo'lgan O'zbekiston Markaziy saylov komissiyasi raisi o'rinbosari Mahmud Istamovning mahalliy televideniyaga bergan intervyusi kishi e'tiborini o'ziga tortadi. Belarus prezidentligiga saylovda xalqaro kuzatuvchi bo'lib ishtirok etgan janob Istamov hukumatga qarashli Stolichnaya televideniya telekanalidagi chiqishida saylov sokin kayfiyatda halol va adolatli o'tganini bildirgan. Bundan tashqari janob Istamov O'zbekiston va Belarus markaziy saylov komissiyalarini uzoq yillik qalin rishtalar bog'lab turishi, ikki mamlakat rasmiylari saylovlarni qanday o'tkazish borasida tajriba almashib kelishi haqida gapirgan. Eslatib o'tish joiz, Belarusda shu paytga qadar o'tkazilgan saylovlarning hech biri shaffof yoki adolatli deb tan olinmagan. O'zbekistonda o'tgan saylovlar ham uzoq yillar davomida demokratik tamoyillarga javob bermaslikda qoralab kelingan.